bo'lay desang mustaqil, xonadonni ikkita qil. Azizlarim, juda ham ko'pchilik mahalladan ijaraga xonadon so'rayotdi. Mana sizlar uchun tinch mahalladan ijaraga 2 xonali xonadon topib qo'ydik. Qanunda birgalikda ko'ramiz. Ketdik. Bismillah. Mana azizlarim, xonadonimizga kirib oldik. Kirganimizda birinchi xonamiz mana ko'rib turganingizdek chiroyli, remontlari o'rtacha holatda, pardalarni ilib qo'ygan. Bitta oila kelib maza qilib yashasa bo'ladi. Mana unday bo'lsa, ikkinchi xonaga o'tamiz. Ikkinchi xonamiz spalni qismi. Spalnimiz ham juda ham shinamgina, ko'rib turganingizdek remontlari zo'r holatda. Bu yoqga tog'amiz o'zlari dug' konturlarni qo'yib qo'yilgan. Qishlarda ham bemalol issiqqina maza qilib o'tirsangiz bo'ladi. Undan keyin oshxona qismimiz. Oshxona qismimiz ham ko'rib turganingizdek mebellarni qo'yib qo'yilgan. Gazlardan, suvdan, svetdan umuman muammo yo'q. Xonadonimiz ichida tualet, vannasi ham bor. Mana azizlarim, xonadonimizni ko'rib chiqdik. Juda ham zo'r holatda, bitta oila kelib maza qilib yashaydigan holatda. Hovlilari bor, tinch ko'chada joylashgan. Arentriga keladigan bo'lsak, shundoq katta freshdan Qorabog' masjidga qarab yurgandagi Severindan tepadagi ko'chada. Bu uyni ijara narxini egalari 1.700.000 ming etib belgiladi. Pastda raqamlar qoldiramiz. To'liqroq ma'lumot olish uchun aloqaga chiqingizlar. Hovlidan ijaraga uy qidirib yurgan tanishlarimizga yuborib qo'yamiz.